Baquvvatidan, go'zalidan bo'lsin deganlar uchun shunaqa Yerevan degan ziramiz bor. Qalin, mustahkam, baquvvat, mulkitimlar. 580 probada shu qadimiy eski bahorgonimizdan bor, qizlar. Juda go'zal, bu dud emas, литой, почти 30ga yaqin grammi. И shunga yarasha uzunligi ham zo'r, qizlar, unaqa kalta emas. И eng qiziq tomoni, arzon narxda. Скидка narxda, qizlar. Mana pulishagani ham, taqqani ham go'zal narsa, ko'rkam. Zo'r variant. Brilliant uzugimiz ham yangi taqilmagan, qizlar. Qo'lda rosa chiroyli turadi, bu ham нежный. Uzramiz, qizlar, eski Leningrad. Yaqinda bundan sotuvdiyu, uni grammi ozdi. Bu birinchi chiqqan qalinlaridan, mana bekir. Состояние si ham rosa chiroyli holatda. Orqalari qalin, печать. Tekis, chiroyli model. 585 proba sariq tillada shunaqa yangi taqilmagan змейка цепочка miz bor. Кулон i ham rosa chiroyli, qizlar, mana ona bola. Rosa bo'yinda нежный turadi. Buni grammi oz bo'lgani bilan o'zi dud emas, qizlar. Литой. Shunaqa modeli chiroyli российский uzugimizdan ham kelgan. Qo'lda rosa chiroyli turadi. O'zi ham qalin, yupqa ish emas. Mana bosma печать li haqiqiy Rossiya zavod uzugimizdan. Yerevan brilliantimizni, qizlar, shunaqa chiroyligidan kelgan. Mana. Quloqli rosayam chiroyli turadi turish, qizlar. И bunaqa taqimlari katta, mana. Yerevan brilliantimizdan. Judayam chiroyli, go'zal turadi quloqda. 583 probada shunaqa Yerevan brilliant brasletimiz bor, toshlari. Mana oppoq hammasi, taqimi jicha mo'lroq. Judayam chiroyli, bu eski ishlardan bo'lgan, qizlar. Bunda cho'qi rangi qoramtirroq ko'rinyapti, lekin o'zi rangi rosa chiroyli. Eski Leningrad qadimiy yana. Qizlar, braslet xohlaganlarga 583 probada shunaqa bahor brasletimiz bor. Judayam tekis, go'zal, ko'rib turgan bo'lsanglar. Mana tiniq, chiroyli. Eskidan 583 proba. Qo'lda ham taqqanda ko'rkam turadi. Размер uzuk so'raganlar. Shunaqa eski Leningrad ziramizdan ham bor. Zangori ko'zligi, bular ko'rinishi kichkina bo'lgani bilan o'zlari qalin, niq mana. Mana qizil ko'zligi ham bor xohlovchilarga. Sirg'asi, qizlar, judayam go'zal narsa, sariq tillada, mana grammi ham og'irgina. 10 ta taqmay bitta taqasiz. Ziramiz eski ishlardan, Rossiya zavod, lekin bu ham 30-40 yil burungi emas, qizlar. Mana shu 15-20 yil ichidagi zavod Rossiyalarimizdan. Ular pul ushlashga tillo qo'yaman deyotganlar uchun zo'r variant. Ko'ryapsizlar, dollar kundan kunga qadrsizlanib boryapti. Shuning uchun mana dollarlarni o'rniga, qog'ozni o'rniga tilla ushlab turaman deganlar uchun zo'r variant. Taqaman desanglar, taqishga ham ko'rkam. Mana rosa богатый. 583 eski Leningrad. Arzon narxda, qizlar.